الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Alloh taolo siz va bizga jannatga kirishga nasib etsin. Alloh taolo jannat ahliga u yerda abadiy qolishni yozib qo'ygandir. Bu takror aytiladigan go'zal so'zdir. Jannat ahlining ichida Alloh taolaning yuziga erta-yu kech qaraydiganlari bordir. Banda Allohning rahmati sababli o'zining iymoni va amallari bilan jannatda abadiy qolish va Allohning jamolini erta-yu kech ko'rib turish maqomiga yetishdan ko'ra balandroq martaba bo'lishi mumkin emasdir. Allohga qasam, ota-onangizni ko'rganingizda yuzingizdan naqadar xursandchilik alomatlari paydo bo'ladi. Endi sizni ham ota-onangiz ham Robbisi Allohni ko'rganingizda-chi? Har qachon shayton sizni Alloh taolaga osiylik qilishga chaqirsa, esingizga keltiring. Mana shu ne'matni Alloh sizni o'zining jamolini ko'rishlikdan bahramand bo'luvchilar jumlasidan qilishligini eslang. Agar siz Allohning ulug'ligini esga olsangiz va buyukligini, go'zalligini, komilzot ekanini esga olsangiz, qalbingiz bu ne'matga mushtoq bo'ladi. Bu his Allohga qasamki, qalbda o'rnashadigan bo'lsa, bandani gunohlardan to'sadigan eng buyuk farda bo'ladi. Alloh taolo osiy bandalarga beradigan jazosini bayon qilib shunday degandir: hech shak shubha yo'qki, ular o'sha qiyomat kunida o'z Robbilaridan to'siluvchidirlar. Ya'ni Allohning jamolini ko'rishlikdan man qilinadilar, to'siladilar. Va bu eng katta ne'mat, karamli, oliyligi buyuk bo'lgan zot Allohning jamolini ko'rishligi ne'mati ekanligiga dalolat qiladi. Biz qattiq ishonamizki, biz amallarimiz, so'zlarimiz, ishlarimiz, niyatlarimiz bilan bunga loyiq bo'la olmaymiz albatta. Lekin ushbu dars va boshqa darslarda aytib o'tganimizdek, buyuk va oliy bo'lgan Allohning rahmatini umid qilamiz va chiroyli gumonda bo'lamiz. Allohu akbar Allohu akbar walillahil hamd.